O'sha she'rni boshidan bitta chiroyli qilib aytib ber. Qaysi she'r? O'sha hozir aytding-ku. Kulasizmi? Kulmayman, o'rniga o'lib qolmay yana. To'g'ri. Kulasiz ana. Yo'q, sen aytgin, bir maza qilib eshitay. Kulmay qolmay. Xo'p. Qo'l tabataxtim yorib. Nima deding yana boshqa. Qo'l tabataxtim. Kun tabataxtim deding, nima deding?